Ma'lumki, huquqni qo'llash davlat xizmatlari yuridik xizmat sohalari adliya organlarining tarkibiy qismlaridir. Bularning barchasi fuqarolarga qulaylik yaratish, ularning manfaatlarini ko'zlab xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan. Bugun bu tizim faoliyatini maksimal darajada ixtimomlashtirish, aholiga qo'shimcha ovoragarchiliklardan xoli qilish choralari ko'rilmoqda. Statistik faktlarga ko'ra, joriy yilning shu davriga qadar Surxondaryo viloyati adliya boshqarmasi tomonidan jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan jami 4943 ta murojaatlarning 4893 tasi hal etilib, shundan 3042 tasi yoki 62.7% qanoatlantirildi. 1830 tasiga huquqiy tushuntirish berildi. 7 tasi rad etildi. Shuningdek, boshqarmaning ishonch telefoniga kelib tushgan 100 dan ortiq murojaatlarning 95 tasi hal etilib, shundan 40 tasi yoki 38% qanoatlantirildi. 54 tasiga esa huquqiy tushuntirish berilgan bo'lsa, yana 1 tasi rad etildi. Shikoyatlarning 1105 tasi mehnat nizolari, 207 tasi ijtimoiy himoyaga doir hamda 210 tasi ta'limga oid masalalar yuzasidan berilgan. Jami shikoyatlarning 49%ini tashkil etadi. Kelib tushgan arizalarning eng ko'plari 82 tasi qonuniy hujjatlarga tushuntirish berish hamda 372 tasi boshqa masalalar yuzasidan berilgan arizalar bo'lib, jami arizalarning 99%ini tashkil etadi. Shuningdek, mahalliy davlat hokimiyat organlari normativ huquqiy turdagi 210 ta qaror loyihalari huquqiy ekspertizadan o'tkazildi. Adliya vazirligini alohida jamoatchilik bilan ishlash yo'nalishini loyihasi doirasida biz respublikamiz bo'ylab, hududlar bo'ylab press-turlarda tashkil etyapmiz. Shu kunga qadar biz bevosita Qoraqalpog'istonda, Xorazmda, vodiy bo'ylab viloyatlarda bo'ldik, Samarqandda, Navoiyda, Sirdaryoda bo'ldik. Aynan har bitta hududga borganda ko'ryapmiz. Aynan u yerda ijod qiladigan jurnalistlarni, bevosita jamoatchilik vakillarini ham o'ziga yarasha yondashuvlari bor. Har bitta hududdagi ommaviy axborot vositalari vakillari albatta adliya organlari bilan turli xil loyihalarni yo'lga qo'ygan, doimiy ravishda hamkorlikni yo'lga qo'yib kelyapti. Albatta biz bundan xursand bo'ldik. Aynan surxondaryolik jurnalistlar bilan, jamoatchilik vakillari bilan tashkil etilgan uchrashuv ham asosiy maqsadimiz ular bilan yaqindan tanishish edi. Chunki aksariyati bilan biz ijtimoiy tarmoqlar orqali tanishmiz, gaplashamiz, doimiy ravishda muloqot qilib boramiz yoki bo'lmasam u yoki bu masalada chiqqan holatlar bo'yicha biz o'zimizni munosabatimizni bildirib borish jarayonida o'sha vakillar bilan tanishganmiz. Lekin mana bugun yuzma-yuz muloqot davomida biz tanishib, fikr almashib, o'zaro tajriba almashib ham bildikki, bu yerda juda ham o'zini ishiga usta bo'lgan professionallar ham yo'q emas ekan. Muloqotlar davomida biz bunga amin bo'ldik hamda eng muhim masala bugun o'sha jamoatchilikni o'ylantirayotgan masalalar bo'yicha ham bizga savollarni berishdi hamda bevosita Adliya vazirligi, umuman adliya organlari e'tibor qaratish lozim bo'lgan jihatlar bo'yicha ham ular o'z takliflarini bildirishdi. Biz bundan xursand bo'ldik. Sababi bugungi kunda aynan jamoatchilik vakillari, ommaviy axborot vositalari bular har bitta sohada bo'layotgan o'zgarishlarni, har bitta sohada bo'layotgan yangiliklarni birinchilardan bo'lib keng aholi qatlamiga yetkazuvchi kuch sanaladi. Demak, ular bugun davlat organlari bilan yelkama-yelka turib faoliyatni olib borayotganligi bu biz uchun ham albatta quvonarli holat. Bugun Termiz shahridagi matbuot uyida jurnalist va blogerlar uchun matbuot anjuman tashkil qilinib, aynan shu masalalarda fikr va mulohazalar yuritildi. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad ommaviy axborot xizmati xodimlarining har bir murojaatchiga to'g'ri yo'nalish berish, ularning huquqiy savodxonligini oshirish kabi dolzarb mavzularda qanday yondashish kerakligi haqida yig'ilganlarga tushunchalar berildi. Matbuot anjumanida menga juda ham yoqqan jihati bu anjuman tashkil etilayotganida mana shu Adliya vazirligidan ham vakil ishtirok etayotganligi va qiziqtirgan savollarimizga bizni o'ylantirayotgan mana shu kundagi dolzarb masalalarda ular bilan ham bemalol ochiq shaffoflikda suhbatlashganimiz bo'ldi.